Sizlarga men бесплатный mebelimizni ko'rsataman, bepul. Qaranglar. Bebaho. 4 metrga прямой, o'shaqa спальня bo'ladi, televizonalarga qo'ysanglar bo'ladi, narxi 38 ming so'm. Nimaga bepul deding? Nimaga бесплатный deding deganlarga, odam o'zini komfort uchun pulni ayamaydi va bu pul 38 ming so'm o'zini suygan odamga pul emas. Deyarli бесплатный. Xullas, o'rtoqlar, qaranglar. 4 metr спальня bo'ladi, 4 metr shunaqangi прямой, bu yog'idan sondiqlari ham bor. Xullas, pulni ayamaydigan mebellarimizdan biri. Максимальный качество da. Yoqqan bo'lsa, baho berib qasizlar, o'rtoqlar, qaranglar bu yog'ini. Полный yostiqlarni ham комбинированный qildik. Xohlagan materiallardan nomerlar bu yerda qoldiramiz. Заказ qilsanglar, tip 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 qilib beramiz, xudo xohlasa. Вообще zo'ridan chiqdi. Hamma uni аккуратный qilib. O'zimizni qo'l mehnat, o'zimizni o'shliklar, mehnat qadriga yetadiganlar shunaqangi mebellardan olib, televizorni qilib qo'yib, oila xonadonni xursand qilsanglar bo'ladigan mebel. Yoqsa laykni bosib qo'yinglar.